Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bizni kuzatayotgan dunyodagi o'zbek mening muxlislarim. Men Turkiyada sayohatda oilam bilan yurgan bo'lsam-da, O'zbekistonda bobolari tug'ilib o'sgan. Afg'onistonda yashab, Arabistonda tug'ilib o'sib, kindiq qoni to'kilgan. Turkiya fuqaroligini olib, Turkiyada o'z faoliyatini yuritayotgan Hoji Akbar Farruh Haydar ukamizga so'z. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz qarindoshlarimiz, bizları tamom dunyodan tomosha qilayotganlar, do'stlarimiz, Arabiston, Amerika, O'zbekiston, dunyoning har yerida bo'lsa, sihatlaringizni, jonjurliklaringizni, shu qayerda bo'lsalaringiz sar bilan bu buyurlik ishlaringizni istaymiz. Allohning amonatida Allah sizlarni har yerda hifz qilsin. Mana bizning chora amakilar ketdi. Qortepa degan bir tomosha qilish bir joy. Bulendi bizning bahor zamonimiz. Bahorda bir yashilliklar bo'ladi. Bu qish zamonda bir yerda qordan boshqa narsa ko'rmaysizlar. To'ppa-to'g'ri yerlar, daraxtlar hammasi oppoq qorib qoladi. Ko'p bir yaxshi tomosha sizlarni ham hammalaringizni beklaymiz. Bizning Qortepada tomosha yerlarga. Chora amakimiz kelibdi, xush kelibdi, safolar ketiribdi. Bir jahon tashakkur bizning chora amaklarga, oyoqlariga quvvat. O'zlariga Alloh bolalariga, nevaralariga hammasiga huzur, barakat, uzun umrlar, sihat, salomatlik istaymiz Alloh subhanahu va taoladan. Sizlarga, bizni izlayotgan odamlarga ham hammalaringizga duolarimiz bilan ishtirok bo'lingizlar. Sizlar ham kelingizlar, beklaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Maşallah. Mana azizlar, Turkiyada ham o'zimizning O'zbekistoncha oshlarni tayyorlab mehmon qilish imkoniyati borligini bugun guvohi bo'lib turibmiz. Mana Yunusoboddagi 5 qozon oshxonasidagi osh, 40 qozon oshxonasidagi oshdan kam joyi yo'q. Umridan baraka topsin shu Farruh Hoji Akbar ukamizning. Mana biz Muhammad Mert degan ukamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xo'sh keldilarni tashakkurlar. Tashakkur, rahmat. Sizga ham omad yor bo'lsin. Mana qanday go'zal manzara. Umringdan baraka top. Shunday joylarga yetkazgan Allohimga hamd sanolar bo'lsin. Mashallah, baraka top. Mana shunday go'zal, shunday archazorli, shunaqangi bir so'lim jannat makon joylarda dam olamiz deb hayolimizga ham kelmagan. Mana azizlar, shunday bir Qortepa o'sha tog' tepasida mana Hoji Akbar ukamizni mana qizlari, shu bobomiz Amerikada oilasi bilan ambalarimiz Toshkentdan kelishib mehmon bo'ldi deb bizlarni mehmon qilib osh qilishgan ekan, umridan baraka topsin. Shu qizlarning qo'llari dard ko'rmasin. Ikki dunyo saodatiga musharraf bo'lib bersin. Shunday oshlarni Turkiyada yaratishdimi? Demak, O'zbekistonda bundan ham yaxshisini yaratishadi. Baraka topinglar. Mana osh bo'lsin, yoqib ishtahalar. Hammalaringizga omad yor bo'lsin. Boringizlar. Mana azizlar, mana yigit, o'risning boyagi atayin alyumindan tayyorlangan qoshiqda emas, 5 panjani yoqqa botirib yeyib tirsakkacha tomizni yeyishni yaxshi ko'radigan mana haqiqiy o'zbeklar shular ekan. Men qoshiqda yeb juda uyaldim. Siz dedi, otmisiz deb so'rayapti. Yo'q, men Elon yilda tug'ilganman. Elonman desam, nimaga otga o'xshab qana qavshanasiz? Og'zingizga uni jugan solinganga o'xshab deydi. Chunki qoshiq bilan tish urilganda ovoz chiqaradi-ku. Shuning uchun yigitlar qo'l bilan yeganga nima yesin. Mashallah, tabarakalloh. Aziz vatandoshlar, mana bizlarni ham ko'rib, kuzatib turibsizlar. Mana shunday bir ajoyib, bir jonda rohati bo'lgan joyga kelib, dam olganga nima yesin. Mana qarang, archani qarang, archani go'zalligini. Hozir tog' tepasiga chiqamiz. Tog'ning tagidan turib, bu yog'i Anqara, bu yog'i Izmir, bu yog'i İzmit, Sakaryalarda kaftdek ko'rsatdilar. Tog'ning
tepa qismiga chiqishadi. O'sha joylardan ham videoga olib sizlarga tashlab turamiz. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Odamni qarang ko'pligini. Hamma shashlik qilish bilan avvora. Mana bizlar ham hozir shashligimizni boshlaymiz. Turaversin. Mana. Otangga rahmat. Shunaqa joyni yaratgan Turkiya xalqiga rahmat. Mana qarang. Hozir tog'ning yana ham cho'qqi qismiga chiqib, tog' tagidagi shaharlarni kaftdek ko'rinishini videosini sizlarga tashlaymiz. Hammaga omad, bizni kuzatishda davom etingizlar.